Dunyoni ko'rish uchun har doim ham safar kerak emas. Dunyoni ko'rishni orzu qilasizmi? Unda Dunyo mamlakatlari kitobini o'qing. Laziz Rahmatovning Dunyo mamlakatlari kitobi bilan siz dunyoning mashhur joylarini bilib olasiz. Har bir sahifa yangi sayohat. Siz ham o'qing va bilimingizni kengaytiring. Dunyoni bilishni bugundan boshlang. O'zingizni sinab ko'ring. Bu kitobni o'qing, bilim oling va tanlovda qatnashing. Eng faol kitobxonlar uchun maxsus sovg'alar tayyorlangan. G'oliblar uchun esa sovg'alar tayyor. Chet elga sayohatlar, pul mukofotlari va maxsus sovg'alar. Balkim g'olib aynan siz bo'larsiz. Dunyo mamlakatlari kitobini o'qishni bugundan boshlang. Kitob o'qigan odam dunyoni boshqalardan oldin taniydi. Bu kitobni o'qishni barchaga tavsiya qilaman.